Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar, hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlar bilan biz Promzonada joylashgan Bodona ofitsialni elektronni zavodiga kirib kelganmiz. Oxirgi videolarni ko'rgan bo'lsalaring, Bizli zavodni ko'rsatib, bugun kommentariyada oxirgi videomizda obunachilarimiz elektronni zavodni ham, elektronni materiallar narxlarini ham ko'rsatinglar deyishgan uchun Adelni elektronni zavodiga ham kirib keldik. Bu yerda yangicha turdagi materiallarimiz, 3 balonli kichkina skuterlar deysizlarmi? Pol kabina kichkina skuterlarni, yangicha turlarini va narxlari haqida sizlar bilan batafsil gaplashib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin like va kommentariya qoldirish esingizdan chiqmasin. Video ancha qiziq bo'ladi, oxirgacha ko'rishni tavsiya beraman. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaringizdek angarni ichiga ham kirib kelyapti. Bu yerda tashqaridan kelgan mehmonlar mana shunaqa raketkalarda harakatlanishar ekan. Nima deymiz endi, kiyib oldi. Elektronik sohamizni bizga tanishtirish uchun yaqindan Jalolxonaga yordam berishadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bu yilda o'zida, ya'ni iyun oyini o'zida zavodimizda yangi 2 xil mahsulotimiz chiqdi va undan tashqari yosh kattalarimizga mo'ljallangan yangi transportimiz ham bor. Bugun bu oyda o'zida 3 xil model. Albatta, bu oyda o'zida 3 xil model hisoblanadi. Undan tashqari ushbu zavodimizni umumiy tasnifi haqida sizlarga aytib o'tamiz. Bo'lmasam ketdik, qanaqangi yig'iladi, uch g'ildirakli modellar, ya'ni yosh katta otaxonlarimiz shunday deyaptilar. Ular haydashga unumdormi, necha kilometr yuradi, hammasini batafsil o'rganib chiqamiz, aniqrog'i sifatini ko'rib chiqamiz. Bo'lmasam yig'ib jarayonini ko'rgani ketdik. Hurmatli obunachilar, ikkinchi angarimizga ham o'tib oldik. Mani o'ylashim bo'yicha, menimcha bu angarimiz yig'u angari hisoblanadi. Jalolxon aka, juda ham ko'p skuterni ko'rib turibman. Bitta ma'lumot bersiz shular haqida. Albatta. Hozir bu yerda ko'rib turganimiz asosan yosh kattalarimizga hamda yosh oilalarimizga mo'ljallangan 3 xil turdagi Innova modellarimizni ko'rib turibsiz. Hammasi sifatga ishlangan. Mana bu yerga ham 3 kishi bemalol keta oladi. 2 ta o'rindiqda ko'rib turishingiz mumkin va undan tashqari mana hozir qo'shimcha joyini ochib ko'rsatib beramiz. Mana 3 kishi bemalol keta oladi. Bir-biridan akkumulyatori hamda motor quvvati bilan farq qiladi. Xohlasangiz ustiga chiqib sakrab ko'rishingiz mumkin, bitta ko'rsatib beringlar. Yo'q, ko'rsatinglar mana bitta sakrab ko'rsatinglar. Borim bilan sakrayman. Hurmatli obunachilar, men 80 kg-man. Sizlarda ko'z ostingizda sakrab ko'rsataman. Bir nima bo'lsa, jarohatlangandan ko'raverasiz. Albatta. Ko'rishlar mumkin, ramazonlari juda ham yaxshi. Absolyutno yengil narsa ekan, aka. Juda ham yengil. Mahsulot a'lo darajada desak bo'laradi. Undan tashqari agar ushbu o'rindiqlarni yig'ib ko'rsatib bera olamiz, mana bir boshdan. Xo'p, qayramiz. Xo'p. Arqadan bagajni ham chiqarish shunda, to'g'rimi aka? Albatta. Hozir yangi absolyutno hamma yo'g'on sozlab to'g'irlab qo'ysak, orqasida bagaj qismlari ham bor. Sizdagi oldiga yig'ilganda orqadan yukxonachasi ham chiqar ekan. Albatta. Bozor uchariga, lekin vabshe zo'r variant ekan, ixcham narsa. Juda ham. Buni boshqacha turlari ham bor ekan. Aka, bu kattaroq-ku. Albatta, bu asosan onajonlarimizni olib yurgani, yo bo'lmasam yosh kattalarimizni bemalol oldiga o'zimiz o'tirib olib ketsak bo'laradi. Yosh kattalarimizga kattaroq, kengroq model ekan. Akkumulyator ham katta bo'lsa kerak, vujudiga yarasha. 72 ga 32 qilib ishlangan akkumulyator. 6 ta akkumulyator 32 amperdan. Bu degani? Bu degani bemalol 60-70 km yura olamiz. Mashalloh. 60-70 km necha so'mga to'ladi aka bizni pulga? Bizni pulga 1000 so'm yo 1200 so'mga to'lsa kerak. 1200 so'mga 70 km yuradi deyaptilar mana shu modellar. Yo, vaqti kapeka-yu. Juda ham suv tegan bo'layotibdi-yu. 70 km 1000 so'mga yursa. Mashalloh. Buni ham tablolari o'zgacha chiqqan ekan. Tablolar juda ham yorqin darajada yonadi. Undan tashqari kengligi ham juda ham keng qilib bemalol o'tirib turadi. Videoda qanaqa chiqyapti bilmayman, lekin ko'z ostimda bunday haqiqiy reallik ko'rsating, bagajli narsa ekan juda ham. Balonlari ham katta qilib ishlangan. Bu ham bunga ham sakrasa bo'ladimi? Albatta, buni ham sakrab ko'rsatib beraman. Hammasiga ham sakrab tashlamaylik aka. Mayli. Ketdik, so'ramiz. Yig'ov jarayonini ko'rsatamiz. Xo'p, Jalolxonaga ko'rib turganmiz, yig'ov ombordamiz, ya'ni motorlarni ko'rib turibman. Jalolxonaga ani aytishlari bo'yicha kunlik ishlarimiz rejasi bor ekan, ya'ni haftalik. Bir kunda faqat bir xil modelga vaqtlarni ajratsa, ertangi kuni boshqa modelga vaqtlarni ajratgan. Bu qanaqa model va aka kuniga nechta ishlab chiqariladi, ma'lumotlarni bersangiz. Xo'p, ushbu modelimiz 1 tonnali modelimiz, yangi ishlab chiqarilgan motorol hisoblanadi. Hali to'lig'icha bitgani yo'q. Umumiy olganda har bitta kunda, ya'ni bugun biz elektronika qismlarini o'tkazyapmiz har bitta motorollarga. Bu yerda har bitta motorollarga bittadan usta to'g'ri keladi va o'zi ishlab chiqargan, ya'ni tergan motorollarini chetki qismiga o'zini ismi, familiyasi hamda turgan joyidagi holatini yozib o'tiladi. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni
sifatga qaratilgan holatda ishlab chiqarish jarayoni degani hisoblanadi. Ya'ni har bitta ramaga belgi qo'yilar ekan, qaysi sanada ishlab chiqarilgani, qaysi ustoz tomonidan ishlab chiqarilganigacha o'sha belgiga yozilar ekan. Sifatni ko'tarish uchun yaxshi narsa lekin GM mashina zavodlarida mana shu narsani o'ylab topish kerak degan aka. Albatta, bu fikringizga qo'shilamiz. Aka, eshitganimizda kuniga faqat bir xil modelga kunlarni ustalar ajratishar ekan, bir xil motorga faqat bir dona usta qaraydi ekan, elektronika sohasiga, balon-malon, hamma puchok sistemalariga ham. Balonlar katta chiqarilgan ekan, 512 hayvon balon turibdi aka. Albatta, simli eng yaxshi detal simli balon bu. Mashinani balondaqa simli balon. Nimaga simli balon ishlatasizlar aka o'zi? Sababi shundaki, uncha-muncha yamaga tushgan, ya'ni O'zbekiston sharoitida tog'li jarayonlarda, ya'ni tog'li hududlarimizda deymizmi, yo'l tanlamas joylarimizda qanaqadir chuqur yoki yamalarga tushganimizda bu bo'qoq bo'lib qolmaydi, o'zini yo'qotmasligini ta'minlab beradigan balon hisoblanadi. Shu uchun biz Sayvon kompaniyasining balonlaridan foydalanamiz. Ya'ni faqat sifatli zapchaslar ishlatiladi. Albatta, har bitta detal qismlariga eng e'tibor bilan yaxshi detallarni ishlatgan holatda biz amalga oshiramiz yig'uv jarayonlarini. Kuniga nechta motor ishlab chiqarilyapti elektronik zavodimizda? Elektronik zavodimizda kuniga 30tadan 50tagacha ishlab chiqarish jarayonida amalga oshirmoqdamiz. Ya'ni plan bo'yicha. Plan bo'yicha. Plandan oshilsa qanaqadir ishchilarga bonuslar ham bor shunaqa. Albatta, bonuslar ham qilib beramiz. Ish so'ragan insonlar uchun ham bizda vakansiyalarimiz bor. Albatta, shu hisobda videoga aytib o'tmoqdamiz. Aloqaga chiqib bizga o'zlari haqida ma'lumot berishsa, biz ularga aloqaga chiqib ma'lumot olishga harakat qilamiz. Like bosishni unutmaymiz. Is so'rab kelgan, ya'ni motor elektronik sohada tajribasi borlar, ish oxtarib turganlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqsa, albatta gaplashib, suhbatlashib, ishlarni ko'rib, ishga olishimiz mumkin. To'g'rimi aka? Albatta. Kedi tayyor mahsulotni tashqarida qanaqa yuklanishi va tashqaridagi yangicha bitlarni ham ko'rsatib o'tinglar aka. Albatta, yuring. Motorlar yig'ilib chiqilgandan keyin 70% holatda mana shu navestaga yig'ilar ekan. Aka, nimaga bularni bortlari ko'tarilmagan, yig'ilmagan holatda turibdi? Ushbu holatda bo'lishiga sabab biz eksportga chiqarish jarayonida 70% holatda, ya'ni yig'ilmagan holatda olib boramiz. Ya'ni furalarimizga yoki yuk avtomashinalarimizga yuklash oson bo'lishi uchun, qulay bo'lishi uchun hamda ustida ko'rib turganingizdek maxsus jildlari bor, qirilmasligini oldini olgan holatda, ya'ni sifatli yetib borishini oldini oladi. Albatta. Ham joylash qulayligini hisobga olgan holatda biz ushbu holatga olib kelamiz. Eksport dedingizki, bu mashinamiz qayerga chiqib ketyapti? Qirg'izistonga chiqib ketmoqda. Qirg'izistonga, Qirg'iziston, Qozog'iston, albatta, qo'shni davlatlarga ham iloji boricha eksportlar bor ekan, aka. Bemalol dillerni holab turganlar Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiyada dillerni holab turganlar bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsa, dastavka ham qilib beraveramiz. Ya'ni u yo'llarga ham iloji bor olib borib sotishdi. O'ylamanglar. Bu mashinaga nechta ketar ekan motorimiz? Hozir biz yuklash jarayondamiz. Ko'ramiz, qani jarayonimizda nechta sig'ib ekan. Biz Jamshidaga bir 20 tadan nechta ketar mashinaga hozir? 26 ta modeldan sig'ib ketar ekan, ya'ni bortlarda yana ham yechilsa 30 ta 30 tadan oshib olishi mumkin, to'g'ri aka? Bu yangi modelimiz, xo'p, Qirg'izistonga yo'l olmoqda. Sifatli yetib borish uchun mana shunday materiallar ustiga qoplanib chiqilar ekan, ya'ni shu fura yo'lda ketib turganda ustiga urilib qirilmasligini oldini olar ekan. Abdulazizxon, bir narsani aytib o'tishim kerak. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin, hozir bu yerda ikki xil akkumulyatorlarni ko'rsatib o'tganmiz. Ya'ni zavodimizda eng original mahsulot ishlatilishini ko'rsatib o'tish uchun hali uncha-muncha kompaniya sizlarga bu narsani ko'rsatib o'tmagan. Ya'ni Xitoyning o'zidan ko'rishimiz mumkin 62 yozuvida kelgan, lekin aslida 52li akkumulyator bo'lgan soxta akkumulyatorlar hamda original akkumulyatorlarni sizlarga farqlashtirib tushuntirib o'tamiz. Ya'ni hozirgi bugungi videomizning kulminatsiya nuqtasi, hali hech qaysi kompaniya bu sirni ochgani yo'q sizlarga. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar motorol olib turganda 100% yolg'onga aralashib olib turgan bo'lishinglar mumkin. Qo'limdagi akkumulyator 62 yozuv bilan, ya'ni katta akkumulyatorni yozuvi bilan turibdi. Buni hozir hammasini original akkumulyator nechi kilogram chiqadi, 62ligim falchika akkumulyator nechi kilogram chiqadi, hammasini tarozida 100% halollik bilan ko'rsatib o'tamiz. Aldanib qolmanglar. Bodo faqat original akkumulyator ishlatadi. Ko'chadagi falchika akkumulyatorlarga narxi arzon ekan deb ishonib qolmayladigan umidda sizlarga bu testni o'zimiz ko'rsatib beryapmiz. Bunaqa test hali hech qaysi kompaniya ko'rsatib bermagan, bera olmaydi ham. Qani bo'lmasam boshladi. 62 yozuvdagi akkumulyatorimni o'lchayapman. 13
95. 13 95. Tarozda ko'rsatyapti 62 ligi. Xo'p, bu yerda mana o'zimiz Bodo kompaniyasi asob ishlatadigan 62 kg akkumulyator. Og'irligi qo'limizda realni bilinib turibdi va korpusi ham katta o'zinikini. 62 kg akkumulyator tortib ko'ramiz. 17.35 normalni farq qilyapti. Amper ichidagi og'irligini o'zi katta rol o'ynaydi. Akkumulyator originalmi, falshikami, kilogrammiga qarab bilib olasizlar. Biz faqat mana shu brand Bodo uchun ishlatiladigan original akkumulyator ishlatamiz. Biz haromdan qo'rqamiz. Yolg'onga biz aralashmaymiz. Sizlar ham ko'chadan bu video nimaga olib chiqyapmiz? Ko'chadan motor xarid qilib turganda akkumulyatorni kilogrammiga yaxshilab e'tibor berib tanlab olinglar. Akkumulyatorga uxlab, pullaringi kuyib qolmaylar degan maqsadda sizlarga ko'rsatib beryapmiz. To'g'rimi Jalolxon aka? Albatta. Ko'rishlari mumkin, tashqi ko'rinishda ham juda ham katta farq bor. Umumiy olganda gabaritida ham deymizmi? O'rtacha 3.5 kg farq beryapti. Ya'ni har bitta akkumulyatordan. Demak, bu deganda agar 5 ta qo'yiladigan bo'lgan taqdirda ham 15 kg razinsi, ya'ni 15 kg ichidagi zaryadlash quvvatlari juda ham katta farq berib yuboradi. Ya'ni yurish kilometrlarga ta'sir qilib qoladi. Ogoh bo'lasizlar shunda. Keyingisini ham tortib ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Buni olib chiqib turgan odamni o'zlari o'ylamaydimi-kan? Haromga pullari aralashib qolyapti, Jalolxon aka. Albatta, endi har xil odamlar bor. Biz o'zimiz ham iloji boricha 58 lik falshifka akkumulyator. Ya'ni bular musor hisoblanadi. Tayi o'zi 45 lik akkumulyator bo'ladi. 58 yozuvda urib kelishyapti. Kilogrammini o'lchaymiz. Albatta. 10.25 kilogrammi. Falshifka 58 lik. Originalni oling. Xo'p, originalni olamiz, demak. Xo'p, 68 lik, 58 lik. Mana. Ko'rishingiz mumkin, korpusi ham juda ham kengroq, kattaroq qilib ishlangan. Hozir tortib ko'rsatib beramiz. Mana 15.80. 14.35 chiqdimi? 14.35 chiqdi. Aka 1.5 2 kg farq beryapti o'zi. Razinsi original akkumulyator. Bunda original akkumulyatorlar bilan 1.5 2 yil yuraverasizlar. Ham bu to'la puks kilometrni beradi. Ya'ni 60 km deyilyaptimi? 60 km sizlarga yurib bera oladi. 58 originalni qo'ysanglar. Narxi arzon ekan deb arzon materialni olasizlar, pullaringi kuyib qolaverasizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p. Buni ko'rsatishdan maqsad biz boshqalarning mahsulotini yomonlash niyatimiz yo'q. Asosiy maqsadimiz xalqimizga yaxshi original mahsulotlar yetib borishi tarafdorimiz. Bizning shiorimiz shundayki, halollik foydadan ustun, ya'ni Bodo kompaniyasining asosiy niyati ham shunda, ya'ni halollik bilan ish olib borishdan iborat. Abdulazizxon, ko'rib turganingizdek, ba'zi birlarni ko'rsatib o'tdik. Bundan ham battar bo'lishi mumkin edi, lekin biz maqsadimiz ogohlikka chaqirib qo'yishdan iborat edi. To'ppa to'g'ri. Xo'p. Aka, qolgan akkumulyatorlarimiz ham mana shu bu yerda hozir to'rt xil akkumulyatorimiz turgan bo'lsa, liboyini kilogrammdan o'lchatib beramiz. Mijozlarimiz kelsin, taroz turibdi. Ishonmaganlar negativlar bo'ladigan bo'lsa, o'zlari bilan taroz olib kelsin. Bemalol ko'targizib ko'rsatib beraveramiz. Ya'ni negativlar bu aka o'zi muncha balla bo'ladi. Bunaqangi akkumulyatorni ko'tara olmaydi ular ham aka. To'g'risi ham 62 lik, 68 6, 58, 52 9. Aka hamma akkumulyatorlarimiz original bizi. Falshifka akkumulyatorlarga ishonib, bularni xarid qilib, pullaringi kuyib qolmaylar degan maqsadda ko'rsatib beryapmiz. Bodo kompaniyasi faqat original to'la to'kis zapchaslar ishlatiladi. Bozor narxidan arzon demayman, bizi narximiz standart va sifatga 100% javob beradigan holatda bo'ladi bu payt. Xo'p. Kadr uzishdan oldin akkumulyatorlarimiz ham zavod haqida ma'lumotni to'liq tushundinglar degan umiddamiz. Hozir Bodoni ofitsialni showroomiga boramiz. U yerda batafsil oxirgi skidkadagi narxlar bilan, materiallarimiz bilan, yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Videoni kuzatishda davom etinglar. Mehnatimizni qadrlagan holatda like va kommentariya qoldirasizlar degan umiddamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, zavodni ham sizlar bilan ko'rdik. Endi biz yangi bozor hududidagi o'zimizning showroomga yetib keldik. Bu yerda sizlar bilan yangi modellar narxlar bilan tanishib chiqamiz. Bunda bizga Ma'mur aka yordam beradilar. Assalomu alaykum. Ma'mur aka, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Aka, manzilni bitta tushuntirib o'tsak. Bo'ldi, manzil bu tarafdan Yangi bozordan kelishdi. 65-inchi avtobaza yuqorasida. Bu tarafdan Yangi chorsidan kelishdi. 65-inchi avtobaza yetmasdan elektromashni yonida Bodoni showroom, ofitsialni showroomi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, liboy turdagi motorol deysizlarmi, mototsikl deysizlarmi, velosiped xadonki kalaskalargacha olib kelib qo'yganmiz. Narxlarni bir boshdan tanishtirib o'taveramiz. Bo'ldi, bu
Bu motorlarımız aslında Montoşka, Mücellenge, motorlarımız. Firma ki? Firmalar ki. Yani hani tırıçılık kılaman yankilerimiz ki. Bol bozorlar ki çıkışken arası Moslenge. Arka bortlar yani balant kılıp işlenge. İçler yani arkası yani uzun da bu nükle. Neç kubali ki bu? Bu 200 kubali, 2 ton yük alış ki Mücellenge. Bu motorlarımız 1.40'da 2.20 uzunluğu. Razmeri. Bunun nakları 2150 optim nakları. Sizlerle şimdi öyle okurgi naklarını koyup eti bir yapıyoruz. Bu akan çatili narkıyken yani okurgi satılıyken optim narkı. Bunun öyle herkese haridorlarımız var. Kep sodorlaştılar mümkün, boş kırışlar mümkün yok. Bu dükkandaki en okur optim narkı. Ake bu neç tonu kurtarardı? Bu 2 tonu yük kurtarardı benim ara. Maksimal 2 tonu yük kurtarırken 200 kubali yagen. Raskodu neçte ake bunu? Raskodu 4 litre 5 litre geçe yükü bilen raskod kılardı. 4'te 5'te yükü bilen bu. Ve bugün zonşey motorları joylaştırılıyor. Okurgi videolarımızı kurtarılıyor. Zonşey motorluyum. Alokda video çıkarıyoruz. Bat hafızımlıyım yapıra uçtuyum biz zonşey motor hakkıdır. Zonşey motor ki o şey yapıyoruz. Apçasıyla işletirlerdi. Babçı bakvat motor kısablanadı. Motorumuzu uzun. 2 ton yük kurtarırken, kingilerde kurtarıyoruz mu? Kingilerde mi? Bunusu 3 ton tane motorlarımız, bunusu samasvalli, oğdarıydı gel. Uzu kurtarırdı? Ha, bu uzu kurtarırdı. 3 ton tane uzu bile kurtarır, yükü bile 3 ton tane bemalı kurtarırlarken, samasvalli modeli gel. Samasvalli. 200 kuba mı? Yok, bu 250 kubali. 250 kub, kotoro kuba gel. Porsche'nin bittali, 3 tonla geçiyor yüktü, samasvalli kurtarıp çürüş imkaniyatı bu. Bemalı kurtarır abi. Narkança, kim bu? Bunun narkları 2600 kubali yaptı, optim. Optim, oxirgi narxlarini aytib o'tyapmiz, 2600 dollar. Hop, kingilarchi, aka, bu antifrizni bachoqga mana bu antifrizni bachoqlar. Bluetooth mikrofon. Bluetooth mikrofon bor, hamma yo'g'i zo'r xudo xolasi, bag'ri radiatorli. Komplektda nimasi bor aka? Komplektda kaskasi bor, zapaska balon, balon kluch, damkrat, yana 4-5 ta kluchlari bor, o'ziga yetadigan. Keyin nimasi ham bor, futbolkasi ham bor. Alkotor asosida ishlab chiqarilgan. 7 xil komplekt bor ekan. Bitta motorimizni Alp Motors'da xarid qilsang, 7 xil komplekt shunday qo'shib beriladi. Vashiy zo'ru. Hop, endi bu polka mengalilarimiz, bular ham juda ajoyib chiqdi. Hali ishli qilovli kunlardan so'ng yoniga bitta eshik bilan ishlari bitadi. Hamma yo'q zo'r chiqqan. Bu motor bu 2 tonnaligimiz. 2 tonna motorlarimizda polka mengi o'rnatilgani. Buni motori 200 kubali. Farasi ham chiroyli chiqdi, aka. Litonani. Lupa fari ekan. Lupa fari. Vashiy zo'r chiqdi. Hop, bularimizning narxi 2300 dollar. 2300 dollardan polka mengi. İkalasi bir xil. İkalasi bir xil narsa, ha. Alp Motors'da Leboy variantini olasizlar. Hozir 8 xildan oshiq turi bor Alp Motors motorlarini. Leboyni xarid qilsangiz, o'sha 7 ta komplekt qo'shib beriladi. 1000 kilometr garantiyasi bor. Leboy motorimizni 1000 kilometr garantiya 6 oylik servisning usluviga. Bu degani sifat vabchi katta. Alp Motors'da Leboy brendida sifatga alohida urg'u beriladi. Motori zonshin. Uncha-muncha benzin sotadigan kompaniyalar 1000 km garantiya 6 oylik servis berolmaydi aka. Sifat kuchliligidan shunchalik garantiya, shunchalik servis, shunchalik bonuslar qo'shib berilyapti. Kim bu benzin ham tanlamaydi. 80 quyi yuraveradi. 80 benzinda bemalol yuraverasiz. Motor kuchli. Benzin tanlamayar ekan. Bir xilgi motorlar 80 ga qizib ketadi, temperaturasi ko'tarilib ketadi. Bu motorlarimiz o'sha benzinlarga sort past benzinga ham ishlayveradi, mos kelgan. Yani 4 tonnaligimiz bor, shuni ko'rsataylik, mana oxiridagisi. Bular elektrlar, keyin ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana 4 tonnalik motorlarimiz, bemalol 4 tonnani yuklab, sinab, sinovlardan o'tkazib ko'rganmiz. 4 tonna bilan yurib, sinab ko'rsatilgan ekan, 4 tonnagacha yuklab bemalol ko'tarar ekan. Krab. Ya'ni orqasida 4 ta balon, oldida 1 ta balon joylashtirilgan. Buni motori, keyin motorlar motor emas, mashina motori buniki. Mashina motori? Mashina motor ham 260 kubali buniki. Quvvati o'ta baland buniki. Motori vabshi katta ekan aka. Vabshi gigant motor ekan. 250 kub dedingiz-a? 260 kubali. 260 kubli. 4 tonna ko'tarilgan motor. Buni ham 7 xil komplekt bor Alp Motors. 1000 km oshiq garantiyasi bor. 6 oy servisi bor. Uncha-muncha nima desam bo'ladi aka, motor firmalar, motor zavodlar bunaqa garantiya aka sizlarga bera olmaydi. To'g'ri. Chunki bunda sifat bor aka, namoyondasi. Turishini qarang aka, haqiqiy mahluq u. To'xtatsan haqiqiy bular. Balonlardan bitta ko'rsatib alohida videoni ichiga kadr qilib qo'yaramiz. Juda chiroyli chiqqan. 5 ta skorda harakatlanadi. Zadniy xodlar benzin tanlamaydi deyapsiz aka. Benzin tanlamaydi. E, vabshe zo'r. Bemalol 80 benzinni ham yurish bo'laveradi. 2 tonnalilarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu 2 tonnalilarimiz. Ha, bu kichiroq modellari.
Endi pol kabinalilarda bu tippasi ochiqlar. Endi kimgadir ochig'i kerak bo'ladi, kimgadir yopig'i kerak bo'ladi. Hurmatli obunachilar, alohida pol kabinalarimiz ham kelyapti. Misol uchun, yomg'irli havoga, shamolli havolarga pol kabina usti temirli bo'ladi. Yonlarini yopib, o'zini addini salafani bo'ladi. Qishki havoga qiynalaman deganlar uchun, ha, pol kabinani o'rnatib, yonlarga salafanlarni tushib beramiz. Bu 2 tonnali model. Bu 2 tonnali motorlarimiz 200 kuba motorli bo'ladi. Aha. 1.40 2 metrli bo'ladi. Ha, bularda narxi 1900 dollar. 1900 da 2 tonnali model. 1.40 2 metr. Xuddi shunday. 200 kuba. 200 kubali. Zonshin motor. Zonshin motor. Hamma motorlarimiz Zonshin bilan jihozlangan. Zonshin motor bilan alohida video chiqarganmiz. Yana ta'kidlab o'taman, motorga alohida urg'u berilgan bizda. Nimagaki bu benzinli motorlarning yuragi motor hisoblanadi. Motor qanaqa kuchli bo'lsa, sifat ham shunchalik kuchli bo'ladi. Zonshin motori Xitoyda nomer 1 ya'ni reyting bo'yicha birinchi o'rinda turadigan motor zavod hisoblanadi. Men shaxsan o'zim Xitoyga borganda motor zavodga kirib ko'rdim, lekin alohida sifatga e'tibor berishadi motor zavodning o'zida. Xo'p, endi mana 1.5 tonnaligimiz ham bor, buni ham ko'rsatib ketamiz. Bu razmeri necha? Buni razmeri 1.35 ga 1.80 bo'ladi. 1.35 ga 1.80. To'g'ri. Keyin buni motori 200 kubali bo'ladi buniki ham, lekin buniki 200 kubaliga qaraganda buniki sal kichkinaroq. 200 kubali, lekin razmeri. Ha, razmeri ixchamroq bo'ladi buniki. O'ziga nisbatan, lekin buniki sal kattaroq bo'ladi. Bu 1.5 tonna deysiz? Ha, bu 1.5 tonna bemalol olib yuradigan. Hali byudjetniroq variant istaganlar uchun mana shunaqa variantlarimiz ham bor ekan, aka. Motorlar kichkina, unaqa katta yuk obyomda yuklamayman. Narsam gabaritu og'ir emas deganlar uchun zo'r variant. Aka, narxi qancha buni? Buni 1750 qilib beryapti. Aka, benzinli motorlar bo'yicha 1750 ga vabshe zo'r variant, dokumentlar qilib beriladi. Hamma narsasini yozib, shot spravka beramiz. Birovga borib, geyga uchotga qo'yib olishadi. Vabshe zo'r. Ham byudjetning ham odamlar uchun vabshe qulay chiqibdi. 3 tonnali motorlarimiz bor. Buni ham ko'rsatib o'tdik. 3 tonnali. Bular ham qo'sh balonli bo'ladi. 3 tonnali ham qo'sh balon. 3 tonnani bemalol olib yurilar. Bu ham 250 kubali motor. 250 kub, 3 tonnagacha yukta oladi. 3 tonnagacha bemalol yukta olib joylarga yetib olishadi. Dillestvagacha aka, optimga qanaqa ishlaydi? Optimga bizda shundayki, zavod ham biz ham hamma narsamiz bir xil. Bizga optimni ham berib, shu bir xil narxda beramiz. Hali ko'chada misol kelgan kelayotgan bitta narxda beramiz. Dastavkalarimizchi? Dastavkani kelishilgan holda qilib beramiz. Ha, ha, ha. Dastavkani masalan vodiy bo'ylab bo'lsa, kelishilgan holda jo'natib beramiz. Masalan, yani, lavhalarga ham kerak bo'lsa chiqarib beryapmiz. Klientlarga udobstvo bo'ladi, aka. Qulaylik bo'ladi. Imkon qadar klientga yon bosib qilib beramiz. Pastda nomerlarni obязательно qoldiramiz, showroomimiznikini. Aloqaga chiqasizlar, oxirgi narx ismlari Ma'mirjon, telefon qilib turib, oxirgi narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Alp Motorsmi, elektronniymi, velosipeddan tortib aytayapmiz, hamma katgacha vibrlarimiz juda ham ko'p. Showroomda ichki holatini ham ko'rsatamiz. Velosiped desizlar, mayda chuyda narsalargacha mana shu yerda o'zida oxirgi narxda optim narxda ishlaringni bitirsanglar ham bo'ladi. Ma'mur aka, ichkari do'konni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Qurbonlik kuzatuvchilar, showroomimizning ikkinchi qismi faqat elektrichkiy modellar sotiladigan xonamiz. Bir boshdan ketaveramiz, Ma'mur aka. 1.6 kabinamiz. 1.6 kabinalilarimiz. Xo'p. 52 akkumulyatordan 5ta qo'yilgan, 50-60 km bemalol yo'l bosadi. To'liq zaryadkada. To'liq zaryadkada. 1200li miya motorli. Hop, bular 600 kilogacha bemalol yukta olib yurishaveradi. Luklari bor, ichida nimalari bor, zadniy kameralarigacha bor. Bularning narxi 1300 dollar. 1300 dollar. Skidka qilib qo'yganmiz buni ham. Skidka. Hop, buni skuterlarimiz ham skidkada. Skuterlarimiz ham skidka tushgan. 5ta akkumulyatorli, aka, adashmasam. 5ta akkumulyatorli. Sezonda 450 dollardan sotilgan modellarimizni qanchadan skidka qilib berasiz, aka? Bular 350dan skidka qilib yubordi, aka. 100 dollardan skidka qilib berishyapti. Har bittasidan kelib tanlab olaverasizlar. Bemalol tanlab olasiz. 5ta akkumulyatorli, 500 motor miya qilib ishlangan modellarimiz. Ya'ni bu yerda turi ko'p, 4-5 xil modeli bor. 350 dollardan tanlab olaverasizlar. Vabshe zo'r skidkada. Keyin bu otaxonlarimizga yangilik narsalar. Ha, turist modelimiz. Bu sirenasi surilib oldiga orqaga bo'ladigan. Bu bunda 2 kishi harakatlansa ham bo'ladi, lekin asosan 1 kishilikka moslashtirilgan. Bularimiz 720 dollardan qilib beryapmiz. Akkumulyatorlari ham 20 amperli akkumulyatordan 5ta qo'yilgan. 5ta 20likdan 6tali 72-20 akkumulyatorimiz ham yili 2024 may oyiniki.
Ya'ni yangi akkumulyator olgandan keyin bir xil gila aytadi, boshqa joydan olib turib, bir haftada tashlab yuboryapti. Yo'q. Bularimizga kelib turib, o'zining ko'zlaring bilan ko'rishlaring mumkin. 2024 may oyining akkumulyatorlari hisoblanadi. Xuddi shunday. Xo'p, bu kattarog'imiz, orqaga odam o'tiradigani ham bor. Xo'p. Bunimizni 820 dollar qilib. Bu ancha keng ekan. Bu ham 20 likdan 6 ta qo'yilgan akkumulyator. Вообще zo'r. Xo'p, mana kichkinalarimiz keyin. Bular ham sidenasi borib keladi. Buni birinchi ko'rsatganimizni tepasi yo'qlaridan bilan. Zovut ustiga chiqib sakragan modelimni. Xuddi shunda. Kimgadir ochig'i kerak bo'lar, kimgadir yopig'i kerak bo'lar. Bular narxi 620 dollardan, 20 lik akkumulyatordan ostidan qo'yilgan. 72 ga 20 ekan bular ham. 70 km harakatlanadi. 70 km ga garantiya berishyapti, javob deyapti, 70 km yurar ekan. Va 24 2024-yilda may oyining akkumulyatorlari, ya'ni yangi o'tirib qolgan akkumulyator bododa bo'lmaydi. 1 yil, 1 yarim yil o'tdimi, uni akkumulyatorni olib turib, yangi kelgan akkumulyatorni boshlaydi. Eskisini nima qilasizlar deganlar uchun skidka narxlarda arzon qilib aytib sotamiz biz. Eski akkumulyatorimizni skuterlarga hech qachon joylashtirmaymiz. Xo'p, endi mana skuterlarimiz ham, bular ham shu Bular ham skidkada. Skidkada 350 dollardan qilib beramiz. Bular ham 5 ta akkumulyatorli, 500 motor miliyali qilib ishlangan. Xo'p, hurmatli operator, yaqinroq kelaverasiz. Endi kattaroq skuterlarimiz. Bu o'zi hozir ko'rsatganlarimizni sherigi. Ha. Ha. Bular. Xo'p, mana ularimiz katta skuterlarimiz. Bular ham 20 likdan 5 tali, 50-60 km bemalol yuradi. Tezligi 50-60 soat tezligida yuradi. Ha, tezligi tezroq ekan. Ha, tezligi tezroq. Bularimizni narxini 520 dollardan qilib oldik. 520. Sezonda qancha sotgan? 650 sotgan. 650 dan sotilgan modellar 520 dan. 130 dollar skidka qilib beryapti. Kelsalar, savdolashsalar yana 10-20 dollar o'tib berishlar mumkin. Mana ularimiz ham yana shu 360 dollarlikdan, bular ham 5 ta akkumulyatorli skuterlarimiz. 5 ta akkumulyatorli 500 motor miyali. Aka, bunaqa skidkalar qancha davom etadi, aka, misol uchun? Skidkalarimiz endi imkon qadar shoshilishlari yaxshi va bundan bag'iga sekin-sekin avvalo yozgi kuni talab kuchaygan sari ba bu narsani ko'p narxini pastlatib ushlab bo'lmaydi. Ya'ni soni chegaralangan. Soni chegaralangan, shoshilib qolamiz. Bo'lishi mumkin, bir oy, bir oydan oshiq bo'lishi mumkin. Bu sitkamiz, lekin soni chegaralangan. Buni modellar istamoqchi bo'lgan, tugab qolsa xafa bo'lish yo'q. Boshqa modellarimiz ham tanlab olish mumkin. Mana modellar 10 dona qo'yib berishgan bo'lsa, narigisidan 10 dona qo'yib berishgan bo'ladi. Shulardan skidka skidka qilib sotib berdik. Mana shuncha skidka 250 dollardan tanlab olishaveradi. Katta modellarimiz 520 dollardan ekan. Bundan retro formatdagilarchi, kattalar aka. 6 tus qilib beramiz aka. Bu endi oldindan ko'rishlik mumkin, nikel qilib ishlangan. Bu sobodani yarasa to'sadi. Uncha bunchasidan vidi ham, turishi ham bagati ancha katta qilib ishlangan. Sidinlari ham 100% koja buniki. Buni modelchi aka. 4 ta akkumulyatorning skidka deganimiz bular 200 dollardan qilib beradi. 200 dollardan mi? 200 dollardan. Vobshe zo'r ekan. Akalar kelib 3-4 ta olib ketishdi. Ha, bu hadaway variantda o'zi. Aka, nima bu? Nomponga chiqib kelgani, do'kon bo'lganga chiqib kelgani, bozor uchariga vobshe zo'r variant bu ham. Aka, Cherokee banorlar vobshe ko'zda oladi. Menga skidka ham mana shu model yoqadi, aka. Buni ham skidka qilib bering. Bularni ham skidka qilib qo'yganmiz o'zi. Qancha? Bular 800 dollardan qilib beryapmiz. 800 dollardan oxirgi narx. 2 ta akkumulyatorli. Akkumulyator 2 tali. Akkumulyator 2 ta, bitta akkumulyator oxirgi payt keladi. Uni ham 800 dollardan sotdik. Buni narxi o'zi 850-900 sotiladi adashmasa. 2 ta akkumulyator nechi kilometr yuradi bu Cherokee balon? Bemalol 60 km yo'l bo'ladi. Rangini qarang, vobshe ajoyib ekan bor. O'ziga tortar ekan odamni. Bu ziyozli nebaga o'xshar ekan aka. Chiroyli narx. Jitkis torimizli, tablolari ham LED katta qilib ishlangan. 2 ta akkumulyatorli deyishyapti. Nech kilometr deysak? 60 km bemalol yuraveradi. Zo'r. Elektrovelolar aka? Elektrovelolarimiz 24 razmeri. 24 razmerlarimizni 350 dollardan qilib beramiz. 350 dan. Kelsa, jichcha talashib, tortishib olsa qilib beramiz. Savdolashsharkan. 20-30 dollar ham o'tib berishaveradi bularni ustidan. Ya'ni elektroniy velosipedda 350 dollar deyshapdi. 10-20 dollar kelsaling savdolashsa bo'ladi. Aytilgan narxga sotilmaydi. Endi tashqaridagi motorlar bo'lishi mumkin, ichkarida bemalol savdolashsa ham bo'ladi. Ismlar Ma'murjon, pastda yana qaytaraman, nomerlarni yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, narxlar bilan savdolashsa ham bo'ladi. 28 razmerni qancha qilib beramiz? 28 larimizni ham 350 dan qilib beryapmiz. Buni ham 350. Bir xilda ekan aka. Kimga katta, kimga kichini? Kichini razmer xohlaganlar 24 oldi, 24lar. Bizda ham orqa apparatlar ham skorli. Yo'llar akkumulyatori tugab qolsa bemalol yengil minib ketish. Qulayligi buniki ko'proq ekan. Xuddi shunday. Skorslar o'zniki ham bor, oldi velosiped deyapsiz.
Alp Motors'da bunu motorolleri istan çıkıp yaptı. 900 kiloluk. 900 kiloluk. 900 kiloluk. Bu, hürmetli kizot uçuyla bozordu. Bozordu, içine çıkan model. Yani, torro yolu içerlerdi. Oğuz ne arayın? Falafta mı? Hani, hani? Hani? Suraya pol avtomat. Pol avtomat. Yani tipine oldu görüp bir doğras. Tipine boşu yok. Hepsi zor. Ham kısım mı değil ki? Birge uğraz, gaz bakat yürüyordu. Tipine yok bunda. Pol avtomat. Pol avtomat. Kulelik kub, radyatörü yanıda, antifrizli bacogu dislam bor. Tuluk baki 15 litre aladı mı ki? 10 litre benzin aladı. 10 litre benzin, rasxodu hem kub bas. 2 litre. 2 litre rasxod qilgan. Vapshe ekonom var ya. Bitta to'ldiras 500 km yuraveradi xudo xolasa. Ana bo'z. Sizdan chiqib ketadi. Bozorda ichida yuraverasizlar bemi? Bozor uchariga deysizlarmi? Men og'ir narsa yuklamayman deganlarchi vapshe zo'r varyant mana shu. Hop, elektron 1 tonnalilarimiz. Bularni narxini aytmadingiz-ku? Ularni narxi 1500 dan beryapti. 1500 dan 900 kilolik modelimiz Alp Motors'niki. Şu modelni olsanglar ham, o'sha 7 ta gamplay qo'yib beriladi, 1000 km garantiya, 6 oy servisning usluvi. Bular keyin elektron motorlarimiz 3 qavatli ramalilar. Bu yangi chiqqani shu-a? Ha, bular yangi chiqqan. Yangi chiqqani mana vaqti, undan baquvvatroqi bu. Ha. Bular masala ishlatadigan ramalar ham 3 qavat, o'zi ham turishi ham tank model. Ha, ramasi ham 3 qavat ekan. Ham boshqa motorlaringizdan baland turibdi, aka bu. O'tirsiz ham baland o'tirasizda. Ana. Bu baland model ekan. Ramasi 3 qavat. Degan odam bitta o'tirib ko'rib ishqiboz bo'ladi o'zi sirasi. Pavrot yo'lmay aka. Pavrotni, mavrotni necha kilometr yuradi aka bu? Bular 60-70 km bemalol yuradi. 68 amperli akkumulyatorda. 5 ta qo'yilgan. Akkumulyatorlarni sizlar bilan ichkarida ko'rsatdik. Bir nima, falsifikasi bor, originali bor akkumulyatorda. Bunga faqat original akkumulyatorlar qo'yiladi. Original falsifika akkumulyatorlarga ko'chada sotilib turgan narsalarga aldanib qolmanglar, yana qaytarib o'taman. Bunga kilogrammi to'g'ri zavoddan keladigan Adelni bodoni akkumulyatorlar qo'yiladi. 68 litrdan 5 ta qo'yilgan. 5 ta qo'yilgan. 1000 ga motorli. Motor miyasi ham katta. 1 tonna 200 ham yuklayverasizlar. Panejini pavishini skorslari bor. Hamma yo'q bor. Ruchnoy tippada udobni. Zo'r model ekan. Xo'p, yangi chiqqani mana o'tdingizmi aka? Yangi chiqqan mana o'rtada bitta. Bir dona qoldi bundan. U necha kilometr yuradi aka? Ular ham 60-70 km bemalol yo'l bosadi. Buni yangi chiqqan modelimizni balonlari jichcha ixchamroq keldi. Amortizatsiyalari ham, amortizatsiyalari ham zo'r. Mayxki ekan, a? Ancha mayxki. Oldira qo'shimcha faralar bor tumankalari ikkitali. Hop, katta LED fara turibdi. Oldi balonimiz 450, arqamiz 500. Zo'r. Buni narxlari 1200 dollardan tushib beramiz. Hurmatli obunachilar, narxlarni batafsil ko'rdilaring, bemalol kelib savdolashsangiz ham bo'ladi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib. Bugungi videoyimiz va nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa, mehnatimizni qadrlagan holatda bitta like, kommentariya qoldirish esdan chiqmasin. Bugungi showroomimiz yangi bozor hududida 65-chi avtobaza yo'parasida Ma'mur aka do'konlarida bo'ldi. Ma'mur aka, kattakon rahmat. Sizlarga ham Alloh rozi bo'lsin. Salomat, sog' salomat bo'linglar, bodo bilan qolinglar. Ishonch biz bilan.